Men uchun g'am yutding. Ko'zlaringda g'am. Ne darddan ko'zlaring ma'yus buncha ham. Baxtning saroyiga birga boramiz. Yig'lama. O'zimning farishtagim. Hayot ko'chasida adashdim bilmay, sening sof sevgingni ko'zlarim ko'rmay. Aytgin, gunohimni men qanday yuvay? Yig'lama. O'zimning farishtagim. Noshudman, qadringni bilmadim, kechir. Xoling ne deb bir bora so'rmadim, kechir. Oldan oqqan suvni ko'rmadim, kechir. Yig'lama. O'zimning farishtagim. Dardlarim aytmoqqa so'zlar yetmaydi. Seni o'ylamay bir onim o'tmaydi. Yig'lasang, ko'nglimdan hasrat ketmaydi. Yig'lama. O'zimning farishtagim. Jondan kechganimdir, sendan kechganim. Yodimda sevgimga qasam ichganim yetar. O'zim mening yig'laganlarim. Yig'lama. O'zimning farishtagim. Sendan olislarda bo'ldim ne bo'lsam. Seni yig'latguncha bo'lmasmi o'lsam. Bir umr bag'ringni baxtga to'ldirsam. Yig'lama. O'zimning farishtagim.